Olimpiyada o'yinlarida qatnashayotgan o'zbekistonlik sportchilarimizning vakili Diyora Keldiyorovani kurash bahsini tomosha qildik. Men shaxsan o'zim, oilamiz bilan televideniya orqali har bitta kurash bahsini tomosha qilib g'ururlandim, faxrlandim. Qishloqda o'sib, ulg'ayib, qishloqdagi murabbiydan ta'lim olib, hozirgi kunda respublika terma jamoamiz tarkibida O'zbekistonimiz sharafini mana shu dunyo arenasida himoya qilayotganidan g'ururlandim. Ayniqsa birinchi bahsi mana shu dzyudoni poytaxti Yaponiyaning vakilini yutgani bu g'ururlantirdi. Sababi u yaponiyalik raqibi biror marta kuragi yerga tegmagan bir polvon qiz ekan, jahon chempioni, olimpiada o'yinlarini g'olibini yutdi. U yutkizganda u qizimiz butun vujudi bilan yig'lab shunday tan berdiki, oxiri o'sha yaponiyalik murabbiy qizini shunday bag'riga bosganicha zaldan olib chiqib ketdi. Bu ham bo'lsa, mana shu Diyora Keldiyorovani ustida avvalo davlatimizda yangi O'zbekistonimizda yaratilgan shart-sharoitlardan hamda muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan barcha sohalar kabi jismoniy tarbiya va sportga berilayotgan katta e'tiborlarni natijasi sifatida deb bilamiz. Mana shuni evaziga mana shunday raqiblarni ortda qoldirib, hamma sportchilarning orzusi bo'lgan olimpiadani oltin medalini qo'lga kiritdi. Butun mana shu millionlab O'zbekistonimiz xalqi buni tomosha qildi. Dunyoda milliardlab odam mana shu qizimizga tan berdi. Sababi haqiqiy o'zbek qizi, o'zbek polvon qizi nimaga qodir ekanligini ko'rsatdi. Bir murabbiy sifatida faxrlandimki, mana shu Diyora Keldiyorovani yutug'iga mana shu muhtaram prezidentimizni o'zlari telefon orqali tabriklagani bu biz murabbiylarimizni bir ko'ksini toqqa ko'tardi. Sababi g'ururlandik. Har bir murabbiy o'ylaydiki, meni shogirdim ham mana shunday natijalarga erishsa, yurtboshim qo'ng'iroq qilib tabriklasa, boshim osmonga yetadi deb o'ylaydi. Mana shu olimpiadada ishtirok etadigan barcha sportchilarimizga omadlar tilayman. Ular mana shu Diyora Keldiyorovaga o'xshab, o'zbek sportchilari nimaga qodir ekanligini Parij olimpiadasida ko'rsatishlariga omadlar tilab qolaman.